sahabalardan ikkita yamanlik do'st ekan bildi. Hozirgi til bilan aytganda sinfdosh ekan. Birga katta bo'lgan, birga bog'chaga borgan, birga maktabga borgan, birga o'qishgan. Misol uchun shunaqa. Yaqin do'st. Shu ikkalasi kelib payg'ambar alayhi salatu vasallamga iymon keltiradi. Bir kunda. İman keltiradi. Bittasi rosa ibodatga hadis bo'ladi. Ya'ni 5 vaqt namozdan tashqari nafllarni ham o'qiydi, juda shijoatli bo'ladi. İkincisi o'rtacha ekan, namozlarni o'qiydi, ro'zani tutadi, ko'p nafllarga e'tibor bermas ekan. Halgi shijoatligi jangda, jihodda dushman bilan qarshi mujodalada shahid bo'ldi. 1 yil oldi. İkincisi 1 yil yana yashadi-da, oddiy hayotida dunyodan o'tdi. Talha ibn Ubaydullah degan sahaba bo'lgan. Jannat bashoratini olgan payg'ambar alayhissalotu vassalomni eng yaqin sahobalaridan. Uhudda misli ko'rilmagan jangovarlik ko'rsatgan. Payg'ambar alayhissalotu vassalom Talhani ko'rsatib, tirik shahid deganlar. Tirik shahid shu sahoba. Shu ko'rdim dedi. Haligi ikkita yigit ko'rdi. Ikkalasi jannatni eshigini tarib turganmish. Alloh subhanahu va taolo ularga jannatga kir desa, haligi jangda shahid bo'lgan birinchi do'sti kirmoqchi bo'lsa, sen to'xtab tur. Nariginga sen kir dedi. Birinchi. U kirib ketdi. Ikkinchi unga sen kir. Keyin Talha aytadilar, "Men ham kirmoqchi edim, senga hali bor" deb qaytarib yuborishdi. Uyg'onib ketdi. Keyin buni tushga hayron bo'ldi. Axir bu shahid bo'lgan. Ha? Din, e'tiqod, vatan, yurt uchun jonini bergan odam. Buni maqom baland bo'lishi kerak. Nimaga bu birinchi kirdi ekin deb so'radi. Yuraverdi. Oxiri bu gap payg'ambar alayhissalomga keldi. So'rashganda Rasululloh aytdilarki, "Hammaning ikkinchisi bir yil yashadimi?" dedilar. "Ha, yashadi." "Ramazon ro'zasini topdimi undan keyin?" "Ha, topdi." "Ha, nima bo'lgandan keyin?" "Kasir" dedilar. "Ko'p bo'ladi." Qarang, oddiy hayot kechirgan Ramazonni bir yil ko'p topgan anadilar. Shahiddan ustun bo'ladi. Ramazon shuni qoray. Topdi Ramazonni, shunda Allohning rahmatiga kirmadimi? Allohning rahmatdan uzoq odam bo'ladi.